Doktorin de bunu kıza geldi. Çünkü ana çözülüp gitti de olmasın görünüş. Yapayım önce. Ana bilemem canlarına şimdi karışması. Ben bezen. Hatta biz yapmışım magenlerini sabarken bitirler bize bu şeyler. Çok sağ olun bileydik. Hemen bunu da biz yaptık bir şeyler bize yaş kadar bize. Evet, çok güzel. Sağlık bize yurtımız dinç bilsen. Neydi gerçi yüreğine böleyip kırsançılıkya önlem külür bitireydik. Man qizlar shunday yaxshi tuzatsalar shu bitirishimizda man juda ham xursandman. Hammalarni ko'rganimdan. Doim hammamiz xonadonimizga sog'lik, tinchlik bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, farzandlarimiz mehrli bo'lsin. Do'st bilan obod tugingar bo'lsa u vayrona ham, do'st qadam qo'ymas ekan vayronadir koshona ham. Biz har doim bir-birimizdan mehrli bo'laylik. Xudoyim qancha umr bergan bo'lsa, bu yog'ini doim yaxshi kunlarga o'tkazaylik. Hech qachon hech qaysimizni uyimizda yomon kun bo'lmasin. Qo'shganimiz bilan qo'shcha qaraylik. Farzandlarimizni, nevaralarni hammasini yaxshi kuniga bosh bo'lib yurishdi. Xudoyim nasibi ro'za aylasin. Ha bizga navbat ha. Mana begonalar hammalar sog' bo'linglar. Shunday to'yda bo'lib har doim tez-tez uchrashaylik. Bachchalarimiz qo'shi sog' bo'laylik. Dadamizni huzurib ko'raylik. Shu kelmaganlar kelsin, davramizni kengaytirib kelsin. O'tganlarni Xudo rahmatiga olgan bo'lsin. Shunday bo'lsin. Bir-birimizda didorlashib tez-tez ko'rishib turaylik. Sağ bileyden. Manzara kalın. Mana bugungi o'tirishimizga o'zimiz sababchi ekanimiz nima desam, dugonachiligimiz abadiy. O'tirgan o'rnimiz yo'qolmasin. Dugonamasdan o'tganlarning arvohi shod bo'lsin. Davramiz kelasi yil, kelasi oilaga bundan ham ko'payadi. Hammalarimiz oilalarimiz sog' bo'linglar, yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Shu yaxshi kunlaringizga hammamiz birgalikda doim sog' bo'linglar. Hayır, yarım çiğlik yiyor.